haftaning muhim voqealaridan yana biri 16 fevral kuni prezident shavkat mirziyoyev raisligida chorvachilik sohasidagi ustuvor vazifalar yuzasidan video selektor yig'ilishi o'tkazildi yig'ilishda davlatimiz rahbarining ta'kidlashicha chorvachilik qo'y echkichilik va pillachilikda jami 1 million 650 ming aholini ish bilan band qilish imkoni bor davlatimiz rahbari raisligida 16 fevral kuni chorvachilik sohasidagi ustuvor vazifalar muhokamasi yuzasidan video selektor yig'ilishi o'tkazildi uning tafsilotlari haqida birozdan so'ng ma'lumot beramiz faqat unga qadar boshqa bir jihatga e'tiboringizni qaratmoqchimiz toshkent viloyati angren shahridagi bu xonadonda har kuni ish qizg'in kimdir epigrada egiradi boshqa birov ro'mol to'qish bilan band qishloq ayollari to'qiydigan ro'molga ayrim mashhur brendlar o'z yorlig'ini beradi va zamonaviy texnologiya yirik sanoat korxonasida to'qilgan degan tasavvur uyg'otishga harakat qiladi ayollar buni bilsalarda to'qiyveradi chunki bu hunarmandchilik turisiz odatiy turmushini tasavvur ham qilolmaydi anora karimqulova esa ular orasidagi eng tajribali to'quvchi yomon emas xudoga shukur o'ttiz yildan beri shug'ullanayotgan bo'lsa hech qanaqa hur ham bo'lmadik и qiynalmadik ham kelinglar qizlarim qilinglar shuni men bozorga olib chiqaman sota pullaringni olib kelaman nima kamchiliklaring bo'lsa o'zlaring olasizlarda men shunga harakat qilamanda hali yam xudoga shukr, g'ayratim jo'shiradi bekor o'tirmayman chorvachilikni rivojlantirish bilan bog'liq mavzuga jun ro'mol to'quvchi hunarmandlarning taalluqliligi shundaki nafaqat ularning balki to'qimachilik yengil sanoat korxonalarining faoliyati ham aynan chorvachilikka bog'liq chunki aholini nafaqat go'sht sut mahsulotlari bilan ta'minlash balki yengil sanoat uchun xomashyo yetkazib berish ham juda muhimdir yig'ilishda qayd etilishicha oxirgi 3 yilda chorvachilik bo'yicha chiqarilgan qarorlarga asosan 8 turdagi subsidiya va imtiyozli kreditlar ajratilishi yo'lga qo'yildi shu davrda chorvachilikka 15 trillion so'mdan ziyod kredit ajratilib 4500 ga yaqin yangi loyihalar amalga oshirildi naslchilik xo'jaliklarining soni 3 barovarga ko'payib 1414 tagacha yetdi natijada 2019-2021 yillarda chorva mollarining bosh soni 1 million 200 mingga ko'paydi albatta erishilgan natijalar salmoqli ammo hali oldinda turgan vazifalar ham ko'p 2022 ming yigirma ikkinchi yilda bir million olti yuz ellik ming ishchi joy tashkil qilsa bo'ladi joydagi mutasaddi rayonni hokimlari viloyat hokimi to'g'ri tashkil qilsa shu o'rinda respublika bo'yicha har ikki kishiga o'rtacha bitta qoramol to'g'ri kelsa bu ko'rsatkich namangan farg'ona toshkent viloyat va surxondaryoda pastligicha qolmoqda buxoro jizzax navoiy namangan va surxondaryoda yirik chorvachilik xo'jaliklari soni qolgan hududlarga nisbatan bir yarim ikki barobar kam yig'ilishda davlat rahbari sohani rivojlantirishda yo'l qo'yilayotgan kamchiliklar haqida to'xtaldi mutasaddilarga ularni o'z vaqtida bartaraf etish bo'yicha topshiriqlar hamda ko'rsatmalar berildi davlatimiz rahbari bu yil chorvachilikda kamida uch yuz ming yechkichilikda bir yuz ming pillachilikda 1 million ikki ming jami 1 million 650 ming aholi bandligini ta'minlash imkoni borligini ta'kidladi sohadagi yana bir daromadli yo'nalish och rangli qo'y echkilar junidan gila, mato va boshqa mahsulotlar to'qib sotish yig'ilishda angren shahri koson romitan navbahor tumanlaridagi shunday ishlar namuna qilib o'tildi davlat rahbari bilan toshkent viloyati hokimligidagi studiyadan turib muloqot qilgan shohista va angren shahridagi aholining echki junidan ro'mol to'qish hunarini yanada ommalashtirish taklifini bildirdi taklif davlat rahbari tomonidan qo'llab quvvatlandi bir narsaga hozir men xursand bo'lyapman elyor kecha prezidentimizni selektorlari ayollarimiz eshitishgan ko'rishgan angrendan xuddi shu taklif chiqqanini eshitib hokim yordamchilarimizga murojaat qilishyaptiki o'sha opa qattalari bizni ham ishga olsinlar biz ham band bo'laylik kelajakda mana biz nafaqaga chiqishimiz ham mumkin ekan ham uyda o'tirib ish qilar kanmiz ham bemalol o'zimizni nafaqamizni ham ta'minlab bera olar ekanmiz degan fikrlar bilan juda ham qiziqishi katta ochig'i angrenda ayollar ro'mol to'qish bilan ommaviy tarzda shug'ullanadi desa ham bo'ladi deyarli har bir xonadonda to'qish dastgohlari bor ammo ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarning bozorini topish realizatsiya qilish bilan bog'liq muammolar ham yo'q emas shohista madiyorovaning aytishicha video selektor o'tkazilgan kunning ertasi yoq bu faoliyatda katta o'zgarishlar boshlangan bitta narsaga to'g'risini aytsam xursand bo'ldim o'zim ham xijolatdan bo'ldim hayajon meni bosdi selektordan ertasi kuni investitsiya vazirligidan korxonamizga kelishdi o'rganishdi men shunaqa nima deydi hayajon dedim ki vazirlar tadbirkorni ishxonasiga kelib prezidentni topshirig'i bilan keldik opa siz to'rda o'tiring tadbirkorni joyi to'rda desalar bunaqa zamonni men hech ko'rmagandim men bu so'zlarni chin dildan aytyapman bular <laughs> uyda o'tirib ham oilasiga o'zini mablag' tomonidan foydalari tegadi ham qizlari yonlariga bir qo'shnilari chiqib ham o'zlari bilan birgalikda uchta shogird qilib yonlariga olib kasbga h m o'qitib boryaptilar viloyat hokimlari birinchi sentyabrga qadar har bir viloyatda kamida ikki mingtadan xonadonga naslli chorva mollarini tarqatishni tashkil etsin davlat rahbari raisligidagi yig'ilishda mutasaddilarga joriy yilda xalqaro moliya tashkilotlaridan besh yuz million dollar jalb etib chorvachilikni rivojlantirish loyihalariga yo'naltirish bo'yicha ko'rsatma berildi elyor gurug'liyev doniyor murodov yangi zamon uchun maxsus